Ha. umuman erinmay hayotingiz o'zgarsin. Rost boshladingizmi, shu narsa yoqyaptimi sizga? Bemalol oling, hayotingiz o'zgarsin. Mhm. Niyat qilganlarga shunday aytyapman, oling, hayotingiz o'zgarsin, lichkasiga o'sha vada lichkasiga tashlab beryapman. O'sha anaqa 5 ta eng zo'r seansdan iborat bo'lgan, kuchli, judayam kuchli. O'zi faqat avlod ajdod emas, umuman hayotingizni birdegan o'zgartirib beradi. Pulga, baxtga, omadga, qalb xotirjamligiga, munosabatga, mo'shni o'zgartirib beradi. Mm. Xudo xohlasa xohlayman. Xudo xohlash uchun o'zimiz xohlashimiz kerak va Mm. albatta yo'q joydan Xudo bizga nima qilib beradi? Sharoit yaratib beradi, pul yaratib beradi. Arzimagan atigi eslab qoling, 99,000 so'm evaziga siz 99,000 dollarlik bemor ayta olaman ilm bilim olasiz, hayotingizni o'zgartirasiz. Sizga bu bir umrga lichkangizga tashlab beraman, hayotingiz o'zgarsin. Bu maqtash emas, bu tiqishtirish emas, yo'q. Mhm. Shunchaki siz so'radingiz, men beraman. Bugungi mavzu bo'yicha savolingiz bo'lsa bering. Qanaqa savolingiz bor? Любой savol bering. Keyin bugun shunaqa zo'r ajoyib mavzu tanlab qo'ydim. Chunki buni ochiq bunaqa formatda, ochiq anaqada hech kim bermaydi. Qo'ldan kelgancha sekin-sekin yoritib boraman, lekin bu haqiqatdan kerak. Har bitta inson zotiga, xoh yosh bo'lsin, xoh qari bo'lsin, bu kerak. Hozircha savolingiz bo'lsa bering, keyin mavzuni boshlayman. Mhm. Yo'q, hozircha savolim yo'q. Bo'ldi, bo'lmasam boshlayman. Bugungi mavzu jinsiy tarbiya. Bu nima uchun kerak? Avvalambor shuni aytishim kerakki, ya'ni judayam ko'pchilik uchun bu muammo, kerak bo'lsa og'riqli desa ham bo'ladi, lekin aytishga uyaladigan mavzuni ko'tarib chiqdim. Ochiq aytaman, bunga qaror qabul qildim. Chunki ko'rgan bo'lsangiz, 10 kundan beri ayollik energiya, seksual energiya haqida gapiryapman. Ana endi tarbiyasi bu muhim. Ya'ni bemalol ayta olishim mumkin, hozirgi kunda mana shu jinsiy tarbiyani, sog'lom jinsiy hayot haqida gapirish bizani mentalitetga uyat hisoblanadi. Shuning uchun insonlar orasida qanaqadir kerak bo'lsa, bemalol ayta olaman, ma'lumotsizlik juda ham ko'p. Bu haqida ma'lumotlar, uning uchun qimmat kurslar olib, yana qayta o'z ustida ishlab, uni hayotga realizatsiya qilgandagina u hayot tarziga o'tishi mumkin. Eslab qoling. Lekini bor, mana shu jinsiy tarbiya haqida mutaxassislar, misol uchun mana shu berayotgan seanslarimizda, vebinar, mana bunaqa chatlarda, kurslarda yana mana shu jinsiy tarbiya necha yoshdan boshlanishi kerak deb o'ylaysiz siz? Misol uchun, chat gruppaga yozinglar, пожалуйста, bemalol. Ya'ni bu kerak. Misol uchun, mutaxassis sifatida aytadigan bo'lsam, judayam insonlar hayron bo'lishi mumkin, lekin jinsiy tarbiyani 3 yoshdan boshlash kerak deb hisoblaymiz. Eslab qolinglar. 3 yoshdan, to'g'ri eshitdingiz. Ya'ni jinsiy tarbiya bu aslida faqat jinsiy aloqa o'rgatish, o'rnatish, qanaqa jinsiy aloqa qilish degani emas. Yo'q, umuman jinsiy tarbiya degani bu bizani badanimizni, mana shu jismoniy tanamizni qabul qilish, bizni hamma misol uchun mana o'g'il bola, qiz bola hammani badani, tanasi bor degan, to'g'rimi? Qo'limiz, oyog'imiz bor. Xuddi shunaqada, xuddi shunaqa jinsiy organlarimiz ham, tana a'zolarimiz ham bor. Bizani biz qiladigan bir qismimiz bu. Misol uchun ayollarda eng katta jinsiy organ bu bizni bachadonimiz, matkamiz, to'g'rimi? Erkaklarda ham o'ziga xos. Demak, bizlar 3 yoshdan bolalarimizga, misol uchun nabiralarimga misol uchun aytyapman-da, o'rgatishimiz sabab mana shu bolalar o'zini yoshlikdan, bolalikda mana shu 3, 4, 5 yoshdan keyin уже nima desam ekan, yuradi, yuguradi, boshqaradi, gapirishni boshlaydi, уже конкретный o'sha
so'rovlar salom nima desam ekan, qanaqadir savol-javoblar qilishni boshlaydi-a. Ya'ni bu bilan muloqot qilayotganda hattoki bog'chada hamda bir-birini kuzatadi bunaqa bolalar. Mana xullas jinsiy tarbiyani 3 yoshdan keyin уже boshlash kerak va albatta himoya qilishni ham shu yerda aytib ketish kerakki, hech kim unga tegmasligi kerak. Eslab qoling, teginish mumkin emasligini ko'rsatish, etish shart. Xoh qizdirki, xoh o'g'ildirki, farqi yo'q. Chunki hozir bizani zamonda hamma narsani bilish shart. Ya'ni yaxshini ham, yomonni ham, chunki bu rivojlanib ketdi уже. Ko'ryapsiz, bolaga YouTube'da anaqa qo'yib berishyapti, har xil multfilmlar, har xil yaxshi emas anaqalar. Uni ichida bilmaysiz, hattoki mana bir necha yil oldin o'yinchoqlar chiqdi, shunaqa labobo deysizmi, balobattar deysizmi. Ya'ni shunaqa yaxshi yomon rivojlanib ketgan ekan. Ya'ni kerak bo'lsa, o'sha pedofil, ya'ni kichkina bolalarga o'sha zo'ravonlik qiladigan, ya'ni kichkina bolalarning o'zini orasida ham xuddi shunaqa bor. Ya'ni qanaqa ular bo'ladi, etolmaydi. Misol uchun, o'sha aytganimdek har xil videoda har xil narsalar ko'radi, yomon narsalarga uchrab qolishi mumkin. U shunaqa paytda qiziqib bu nima degani aytganda bemalol o'zini himoya qila oladigan, o'sha ota-onasi bergan tarbiyasi orqali o'sha narsani himoya qilishi, o'rganishi, undan o'zi uchun qanaqadir yaxshi yomon taraflarni bilishi kerak. Ya'ni bo'ladi, o'sha YouTube orqali yomon ko'rgan kinolar orqali o'sha narsani tiqib ko'rishi mumkin. To'g'rimi? Bo'lishi mumkin-ku hayotda. Bu bo'lgan, buni anaqa qilish kerak emas. O'sha uchun shu mana shu yomon holatlarga olib kelishdan saqlashimiz kerak. O'sha yoshdan boshlab, o'sha tili chiqib gapirish boshlanib, уже aqli yig'ib olib, san qiz bolasan, mamnaqa bo'lish kerak, bu o'g'il bola. Xullas ajratishni o'rgatish, berishni boshlash kerak. 3 yoshdan boshlab, eslab qoling. Keyin albatta har bitta yoshda o'ziga mos, xos, o'ziga yarasha o'zgarishlar bo'ladi. Uni tushuntirib o'tish kerak. Har bir yoshda, misol uchun, maktabga chiqishdan oldin, maktabni o'qib bitirgandan keyin, misol uchun 2, 3, 4-sinf balog'at yoshida qanaqa o'ziga yarasha davrlari bo'ladi, o'zgaradigan, to'g'rimi? O'sha bolalarda o'g'il bolalarga mos xos, qiz bolalarga mos xos narsani bilish shart. Ya'ni ota-ona sifatida, kattalar sifatida bu narsani, jinsiy tarbiyani o'sha yosh bolalardan boshlab o'rgatib, bilishimiz, o'rgatib borishimiz shart. Mana sharoitda hozir yoshlarni va albatta balog'at yoshiga yetayotgan qizlarni kutilmaganda homiladorlik judayam ko'p. Hozir bemalol ayta olaman, maktabda mana shu narsalar necha marta aniqlandi. Shuni oldini olish uchun albatta avvalambor ota-onada va albatta hayotdan bunaqa qiyinchilikdan ko'ra ota-ona o'zi tushuntirishi kerak. Ya'ni nima desam ekan, bu nima uchun qilinadi, nima, qanaqa, hamma narsani o'sha yoshdan boshlab bolaga ota-ona bilib o'rgatib borishi kerak. Bu yomon emas, bu faqat yaxshilikka xizmat qiladi. Hamma narsani yaxshilikka, yaxshi nazarda qarasangiz, haqiqatdan hayotingiz o'zgaradi. Ayol sifatida rivojlanadi, qiz bola o'ziga ishonchi baland bo'ladi. Misol uchun mana shunaqa nobod yomon holatga kelmasligi uchun albatta ota-onalar bolalar bilan kerak bo'lsa ochiq-oydin do'stona gaplashib olish shartki, bu yomon buzilishlarni oldini oladi. Ota-ona tarafdan o'rgatilmagan, aytilmagan mana shu qorong'u ko'chada qanaqadir kirib qolganda, nima deydi, mana o'sha yomon holatga tushib qolishdan asraydi. Ya'ni nima desam ekan, shunaqa ma'lumotlar judayam katta ahamiyatga bo'ladi-da. Umuman agar statistika, jahon anaqa ma'lumotlariga qaraganda, jinsiy tarbiya faqat O'zbekistonda emas, butun dunyoda уже bemalol ayta olaman, global muammo hisoblanar ekan. Albatta biz ham buni yo'lga qo'yishimiz va albatta o'sha yaxshi emas vaziyatlardan, yetishmovchiliklardan, o'sha o'smir
balog'at davridagi yoki turmushga chiqqandan keyin yaxshi hayotda yashab o'tdi. Turmushga chiqqandan keyin nima bo'ladi? O'sha narsani er-xotin munosabati zo'r bo'lishi, qaynota-kelin, ona-bola munosabati zo'r bo'lishi uchun jinsiy tarbiyani o'sha yoshlikdan o'rganib, bilmasangiz mana hozir o'rganib, judayam ko'p anaqali ma'lumotlar bor. Mana misol uchun man o'sha Qirolichalar maktabi kursini bekorga reklama qilmayapman. Ya'ni bu joyda ham judayam chuqurroq eng zo'r ma'lumotlarim bor. Bekorga shunaqa mavzu tanlamadim bu kursimda. Bu reklama desangiz ham bo'ladi, reklama demasangiz ham bo'ladi, lekin asosiysi biz hayotimizda o'sha ayollik energiyamizni, hayotimizda baxtga, omadga, quvonchga, zo'r muvaffaqiyat, mashhurlikka qaysi sohada bo'lishidan qat'iy nazar, karyerada, missiyamizda va albatta hayotimizda zo'r o'zimizni o'rnimiz bo'lishi uchun mana mana shu jinsiy tarbiyani, munosabatlarni zo'r bilishimiz kerak. O'shaning uchun albatta ochiq-oydin kerak bo'lgan mutaxassislarga, ginekologlarga ayta olishimiz kerak va eng o'sha muammolarni keyin ayta olaman. O'sha jinsiy tarbiya nima uchun kerak deganimda o'sha yosh boladan boshladim va albatta qarigan chog'ida eslab qolinglar, 30 hozir judayam yosharib ketdik. Klimaks davri, ya'ni bu klimaks haqida yana alohida ertaga Xudo xohlasa ko'proq gaplashamiz. Nima uchun u yosharib ketdi? Nima uchun buni bilishimiz kerak? Uni to'xtatish nima uchun kerak? Xullas 30 yoshdan keyin uje klimaks, ya'ni menopauza davri yosharib ketdi. Mana mana shu kasallik yosharib borayotgan ekan. 30 yoshdan keyin o'sha qin sohasini qurib qolishi va albatta u yaxshimas holatlarga olib kelishi, nevrozlar, odamlar kerak bo'lsa jinni bo'lib qolishi, ya'ni o'sha o'ziga kerakli bo'lgan vitaminlar deymiz, o'zi kerak bo'lgan o'sha minerallar deymiz, yaxshi muomala deymizmi, ya'ni jinsiy tarbiya yetishmayapti degani. Ko'ryapsiz, bu judayam mo'shniy muammo desak bo'ladi. Ya'ni o'sha bo'ladi, misol uchun aytishimiz mumkin, inson onaxonlarimiz, otaxonlarimiz, misol uchun o'zimda ham o'sha 40 nechi edi? Ishqilib 50 ga yaqin shunaqa narsa boshlandi. Man srazu misol uchun ginekologga bordim. Ular menga to'g'ri narsani ko'rsatishdi. Bo'ldi. Menda hech qanaqa nevroz, siqilish, asabiylashish yoki qanaqadir mana shu aytganimdek menopauza davridagi klimaksi yaxshi emas vaziyatlari bo'lmayapti. Nima uchun? Chunki men o'z vaqtida mana shu jinsiy tarbiyani bilib oldim. O'z vaqtida mutaxassisga uchradim va albatta hayotim zo'r. O'sha uchun har bitta inson, misol uchun biz o'zbekchilik nima deymiz? Bola chaqadan qutulib, hayotini o'zgartirib va albatta endi dam olaman, nima deydi, anaqamga ko'ksimga shamol tegib, maza qilib dam olaman, qarilik gashtini ko'raman deyotgan paytida mana shu menopauza, mana shu klimaks davri qiynab tashlaydi. Bu er-xotin munosabatini yomonlashtirib tashlaydi. Qaynona-kelin, ona-bola o'ziga o'zi yoqmay qoladi. Xullas, mana shunaqa yaxshimas vaziyatlardan qutulish uchun bu gormonal fon o'zgaradi. O'sha bizni gormonlar boshqarayotgan ekan. Shu tanamizni, shu holatimizni bizni ong osti programmalar boshqarayotgan ekan. Hamma narsani bilishimiz kerak. O'shaning uchun mana shu ko'rsatkichlarni, yomon narsalarni yo'qotishimiz uchun hayotimizda lazzatlanib, rohatlanib, ayollik energiyasi, umuman shaxsiyati, ruhiyati o'sib, rivojlanib, mazza qilib, sayohatlarga chiqib, o'ynab kulib, ya'ni mehnatimizni, farzandlarimizni rohatlanib ko'rishimiz uchun bu kerak, unutmanglar. Demak, jinsiy tarbiya bo'lishi kerak. Bu takoy faqat o'sha jinsiy aloqa degani emas, yo'q. O'zimizni gormonal yondashuvimiz o'zimizga nisbatan. Buni bilishimiz kerak va albatta hammaga bemalol o'rgatish kerak. Ya'ni buni o'sha kasalliklarni kerak bo'lsa, hozir judayam ko'p jinsiy kasalliklar, misol uchun matkani tushib qolishi yosh bo'ladimi, qari bo'ladimi, yoki matkani qanaqadir yaxshi emas kasalliklari,
judayam qiyinchilikka olib boradi. E, Ya'ni nima bo'lishidan qat'iy nazar o'sha ko'krak bezida, qo'ltiq ostida, o'sha matka, pridatkalarda, tuxumdonlarda yaxshi emas vaziyatlarni, holatlarni, jarayonlar oldini olish uchun judayam ko'p o'sha jinsiy tarbiya haqida bilishimiz kerak. Ya'ni bu nafaqat o'zimizga, tanamizga, holatimizga va albatta oilamizga ham judayam katta ta'sir qiladi. Er-xotin munosabati yaxshi emas bo'lishiga olib keladi. Kerak bo'lganda, misol uchun, turmush o'rtog'ingiz xohladi. Bu normal xohishda, jinsiy yaqinlik. Lekin siz xohlamaysiz, boshim og'riyapti, o'tim og'riyapti, butim og'riyapti, xohlamayapman. Nimadir ichida, tagida sababi bor. Buni ko'rish kerak. Eslab qolinglar, seanslarda, konsultatsiyalar agar nozik masala bo'lsa va albatta anaqada ham qilsak bo'ladi, kvant bo'ladi, farqi yo'q. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, buni oldini olish, hayotingizni o'zgartirish, o'sha yaxshi emas kelishmovchiliklarni oldini olib, yosh bo'ladimi, qari bo'ladimi, hozirgi holatingizda ham albatta uni o'rganib, bartaraf qilishingiz kerak. Hayotingiz zo'r bo'lsin, a? Chunki bu nafaqat o'zingizga, butun oilangizga, avlod ajdodingizga ham tarqaydi bu narsa. Yaxshi emas karmalarni olib kelishdan oldin albatta buni bilish, o'rganish va albatta kerak bo'lsa shifolanish va hayotni o'zgartirish kerak. Chunki judayam ko'p hozir sharoitlari judayam ko'p mutaxassislarda va albatta judayam zo'r klinikalar chiqqan. O'zimizni davlat, misol uchun, poliklinikalarda, bolnitsalarda ham judayam zo'r munosabat yondashadi va tekin kerak bo'lsa sizga yordam berishadi. O'sha kerakli bo'lgan, misol uchun, dorilari deydimi, batlarimi, qanaqadir yondashuvlar bilan hamma narsani pulga taquverish kerak emas. Yordam so'rasangiz berishadi. Shunchaki siz xohlang, o'zingizga ruxsat bering, hayotingizni o'zgartiring, hayotingiz zo'r bo'lsin. O'shaning uchun bu faqat o'zimizga xohishimizga, ruxsatimizga, roziligimizga bog'liq. Shuning uchun albatta hayotda mana shu jinsiy hayotda to'liq ma'lumot olish, o'rganish, foydalanishni tavsiya qilaman. Shuning uchun bu hayotimizdagi eng zo'r nima desam ekan, yondashishlardan biri. Er-xotin munosabatida ham nima uchun aloqa yaxshi bo'lmayapti, nima uchun, misol uchun, erida holat bunaqa, bu orgazm degani, ya'ni sizni o'sha paytdagi, eslab qolinglar, faqat yotib turish emas, erkaklik gormoni, ayollik energiyasi, erkaklik energiyasi, ya'ni ruhiyatda almashinish bo'ladi va albatta kerak bo'lsa kayfiyatingiz oshadi, hayotingizga qiziqish oshadi, o'zingizga bo'lgan ishonchingiz oshadi, sevgi, muhabbat yana ham yaxshilanadi. O'sha paytdagi holatlaringiz, jarayonlaringiz, bir-biriga ishonch, yana qanaqadir ko'nikmalar, ya'ni oilani jipslashtirishga zo'r ta'sir qiladi. Yaxshi emas, agressiv holatlarni, psixologik muammolarni eslab qoling, yechishga yordam beradi. O'sha paytdagi er-xotin munosabatidagi bo'lgan aloqada bu oilani yaxshi bo'lishiga, muhabbatni zo'r bo'lishiga, siz misol uchun er-xotin zo'r bo'lar ekansiz, sizdan farzandlaringiz o'rnak oladi. Er-xotin munosabati yaxshiligini nima uchun ba'zida ko'p ko'ramiz, eshitamiz, hozir bu ko'payib ketdi. Er alohida xonada yotadi, ayol kishi alohida xonada yotadi. Yozinglar chat gruppaga, kimda shunaqa holat bor, buni ham savol javob qilib hozir yechamiz. Nima uchun? Eslab qolinglar, azaldan ota-bobolarimiz er-xotin birga yotishgan, bitta ko'rpasini qilishgan, bitta misol uchun 2 dona yostiq berishgan, ya'ni kerak bo'lganda, eslab qolinglar, er-xotin birga bo'lganda, qo'shilganda, ya'ni bir-birini birga yotganda uni farzandlar ko'radi. Demak, mana mana shu yer sharida yashayotgan ekanmiz. Bizni hayotimizda, bizni mentalitetimizda umuman er-xotin bir bo'lsa, oilada ahil bo'lsa, uni ko'radi farzandlar. Farzandlar ko'radi, andoza oladi. Ya'ni bir-biriga mehr, muhabbat, mehr-oqibat kuchayadi degani. Ko'rdingizmi? Birinchi o'rinda mana mana shu sovuqlik bo'lmaydi, eslab qoling. Mehr-oqibat kuchayadi. Agar negativ tarafini qidiraversangiz, sizga haqiqatda negativ keladi, yomon bo'lib ketadi. Lekin siz kelishvosangiz bo'ladi. Misol uchun turmush o'rtog'ingiz ham odam, sizni tanlovingiz, siz tanladingiz, yashayapsiz, o'sha muammoligicha emas, nima qilsam buni yecha olayman. Misol uchun og'zini yumay uxladi o'sha paytda, misol uchun turmush o'rtog'ingiz. Kelishib oling, misol uchun
dushmanga og'zingiz yumaganingiz yoqmaydi, og'zingizdan har xil kitlar kelyapti. Misol aytyapman, kelishib olsangiz bo'ladi. Cho'milmay yotdimi, cho'milib chiqing. Misol aytyapman, kelishib olish kerak. U ham tushunadi va albatta hayotingiz zo'r bo'ladi. Chunki biz insonmiz, qayerga borishimizdan, kim bilan yashashimizdan qat'iy nazar jinsiy tarbiya birinchi o'rinda turadi. Misol uchun gapirmas ekansiz, odamlar o'zgarmaydi. Ichimdagini top degan bo'lmang. Albatta so'rang, surishtiring, gapiring, o'tirib kelishib olish kerak. Bu birinchi o'rinda bo'ladigan holat, vaziyat. Nima yoqmayapti? Kelishib oling. O'zaro hurmat vaziyati va holatidan kelib chiqib kelishib olish kerak. O'shuning uchun bekorga azaldan echmaga er-xotin qo'shib ho'kizdi. Bu yomon ma'noda emas, yaxshilik ma'nosida gaplashib olish kerakki, hayotingiz o'zgarsin, negativligiga kirib ketib, boshqa narsa bo'lib, boshqa joylarda, misol uchun, er-xotin kelishmadik deyishdi, ajrashib ketishadi. O'sha vaziyat ajralishmadi, to есть anaqa energetik ajrasholmadi, energetik haliyam xafa, tanqid qiladi, yomonlaydi, ikkinchi erga tegdi, uchinchi erga tegdi, o'zgarmaydi hayot. Faqat siz ong osti holatingiz, o'sha joydagi ong osti programmalari, yaxshi emas dasturlar o'zgarmas ekan, o'zgarmaydi hayotingiz, eslab qoling. O'shuning uchun hamma narsa o'zimizga bog'liq, o'zimizdan boshlanadi. Jinsiy tarbiyadan eslab qoling. Energiyaobmen bo'lyaptimi, siz ham o'shani konkretniy bajarishingiz kerak. O'shuning uchun albatta bemalol oydin er-xotin mana shu individual gaplashib olish kerak. O'shuning uchun fikringizga to'g'rilab, konkretniy ayta olish, gaplashib olish kerak, kelishib olish kerak, hayotingiz o'zgarsin. Sizga nima yoqadi? Sizga nima kerak? Hayotingizda, misol uchun postelda diskomfort hayot bo'lyaptimi, qo'rquv bo'lyaptimi, qaysi paytda nima bo'lyapti, kelishib olish kerak, bekorga emas. Sizni sog'lomsizlikmi, qat'ingiz og'riyapti, taningiz og'riyaptimi, hammasiga urg'u berib, bir-birini eshitish ham bu san'at. San'at darajasiga chiqamiz va albatta hayotimizni o'zgartiramiz. Hammasi bizni aqlimizga, donoligimizga, ayyorlikmi, holatimizga bog'liq. Hamma narsa o'zimizga bog'liq. O'shuning uchun albatta yaxshi emas holatlarni, o'sha yaxshi emas tanamizdagi kasalliklar boshlandimi, hammasi yallig'lanish deydimi, misol uchun endometrioz deydi, har xil yaxshi emas vaziyat, holat, yaxshi emas kasalliklar nomini aytgim kelmayapti. Hammasini oldini olish hech qachon kech emas, eslab qoling. Eslab qoling va buni albatta bajaring, sizga zo'r natija beradi. O'shuning uchun jinsiy aloqadan 1 soat oldin, jinsiy aloqadan keyin albatta hayotingizni o'zgartirish, hayotingizga hamma yaxshi narsalarni kirg'izish o'zingizga bog'liq. Xohish, ehtiros va hokazo. Bu faqatgina er-xotin munosabatini zo'r bo'ladi, lazzatlanadi va hayotda oson yengillik bilan muvaffaqiyatga erisha olasiz. O'zingizga bo'lgan ishonchingiz oshadi, obro'yingiz oshadi. Hammasi jinsiy tarbiyaga bog'liq. Hayotga nazaringizga bog'liq, o'zingizga bo'lgan holatingizga bog'liq. O'shuning uchun hammasi jinsiy tarbiya, ma'lumotlar, ilm olishga bog'liq. O'shuning uchun albatta har doim aytaman, mana reklama bekor qilmaymiz. Qirolichalar maktabi kursini oling, o'z ustingiz ishlang, muvaffaqiyatli, baxtli, omadli bo'ling. U joyda shunaqa zo'r texnika amaliyot seanslar berganmanki, hayotingiz zo'r o'zgarib ketadi. Ishoning, hali 1000 marta olgan odam rahmat deydi. Xo'p, savollar bormi? Savollar bo'lsa beringlar. Bugungi mavzu jinsiy hayot haqida edi. Yarim soatdan beri to'xtamay gapirayotgan ekanman. Assalomu alaykum, chatimizga qo'shilganlar. Bormi? Sevara, bormisiz? Tinchmisiz? Tuzukmisiz? Xo'p, savolinglar bo'lsa beringlar, bo'lmasam chatimizni to'xtatamiz. Qirolichalar maktabi kursini oling, azizlarim, hayotingiz o'zgarsin. Tak, assalomu alaykum, lichkama yozishibdi. Zo'rman xohlagan dars ekan, rahmat, maza qilib eshityapman. Erimga aytolmayman og'zini yummasligini. Молодец, mana endi o'rganasiz. Zo'r. Xo'p, qanaqa yana savollar kelibdi. Bemalol ayta olib, albatta hayotingiz o'zgartiring, chunki bu sizga og'riq beryaptimi, bekorga emas, eslab qoling.
Hech narsa bejizga bo'lmaydi bu dunyoda. Xo'p, bormi savolingiz? Savolingiz bo'lsa beringlar. Bugungi mavzu jinsiy tarbiya haqida edi. Albatta, qirolichalar maktabi kursini oling, hayotingiz o'zgarsin. Bu faqat jinsiy muomala emas, o'zimizni потребность deydi, ehtiyojlarimiz, qoniqishlarimiz uchun, o'zimizni hayotimizni nima qilsak o'zgaramiz, o'zgartira olamiz. Bir degani shaxsiyatda, ruhiyatda, pulda, sog'liqda, munosabatda, karyerada, o'zimizga bo'lgan ishonchda, jamiyatda hammasi mana shu qirolichalar maktabi kursida hammasi bor. Bekorga adminimiz reklama qilmayaptilar. Xo'p, mana o'tgan hafta, 2 hafta oldin ayollik energiyasi, seksual energiya haqida juda ham ko'p gapirdik. Mana bugungi darsimiz ham jinsiy tarbiya haqida edi. Xo'p, savollar bo'lmasa, gruppaga chat qilib yozinglar. Mabodo savol tug'ilib qolsa, bemalol energoobmen uchun eslab qolinglar. Albatta, yaqinlarga, tanishlarga bo'lishinglar. Sizda zo'r natija bo'lishi uchun shunchaki chiqib ketib, eshitib chiqib ketish emas. Unaqada bo'lmaydi, chunki men vaqt ajratyapman, sizga bilim beryapman. O'sha orqali siz nimanidir o'rganib, hayotingiz o'zgaryaptimi? Albatta energoobmen qilib qo'ying. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, ketkazgan vaqtingizga rozi bo'linglar. Men ham roziman, siz uchun duo qilaman. Duolaringizda meni Muqaddasxonni ham eslab o'ting. Hammanglarni yaxshi ko'raman. Inshaalloh ertaga yana klimaks haqida gapiramiz. Chunki klimaks juda ham yosharib ketgan. Hozir 30 yoshga hattoki yetmaganlar ham, turmushga chiqib, hattoki farzand ko'rmaganlar ham klimaksni boshdan kechiradi. Bu yaxshi emas. Nima savolingiz bor? Bering, Hayit xonim. Rahmat aytmoqchi edim. Katta Rahmat rahmat canım. dars uchun. Rosa zo'r ma'lumotlar oldik. Joyingiz omon bo'lsin. Ertagalik darsni ham kutib qolamiz. Bu ham zo'r Mhm. ma'lumot bo'larkan. Qilimish Aha, haqida, klinik o'sha haqida kursni olgingiz kerakli. kelsa, rahmat. O'sha kursni Mhm. olgingiz kelsa, bemalol lichkamga yozing. Albatta hayotingiz o'zgaradi. Bejizga emas. Bejizga bu yerda emassiz. Demak, shu ma'lumotni olishingiz kerak ekan, bilib qo'ying. Nega kecha, o'tgan kun, undan oldingi kun qatnashmadingiz? Mana shu yerda turgan hammaga tegishli bu gap. Bejizga emas. Sog' bo'ling.